Bu Kanadadan kelgan aziz mehmonimiz doktor Rashad apandi bilan ustoz Obul Qosim Hojim Ahmad Suudi Arabiston Jidda radiosidagi bizning hovlimizda o'ttirdik. Birimiz Kanadadan, birimiz Arabiston deganda dunyoni hamma yeriga yayilib ketgan Uyg'urlar mushundoq mana bir yerda o'ttirsak, vatan bir bo'lg'achqa, xuddi bir tunugin vatandan birga chiqib bugan turgandek hech bir yotlig'imiz yo'q. Tilimizda, axloqimizda, urf odatimizda, hammamizda bir uni o'rni bir yap bilan ko'rishsak boshqacha bo'ladi. Doktor Rashad apandi, mashalloh, tabarakalloh, tirishib o'qib, Saudiya Arabistonninki janub tarafidagi bir shaharda Dashoni bir fakultetida ustozlik qiladi. Ha. Kim u? Endi gapning qisqasi, bu Uyg'urning ziniga, ya'ni qaziyatal Uyg'ur, Uyg'ur millatining davosining ziniga Nerede közü? O'zi Oqsuliq. Kava. Har shuni bir laqami bor. Uyg'urning Xudo achchig'i kamishlar. Eyvah. Bas hocam. Uzuk tavush var. Mesela A, E, U, E, O dedi bu uzuk tavush. 5. Bunun K, Bu soğuk tavush. Soğuk tavush. Bunun K, I, U, E, O dedi. İki qismi ovozda o'zi bir xil. K dedi. Bunun sa, şi, si, se, so dedi. İşte 5, 5, 5, 51 oldu. 51. Ama altında kalan o'xshash 51. Buning ichida butun nimani shunday yezib ketgan bo'ldi. O'sha 51 xil. Lekin bu endi Xansu Jungodan kirgan so'zlarni Xansu ishlatdi. Jungodan qurilgan so'zlar borda Xansu chiqarib yozdi. O'zining qadimiy gaplarni aniq qilib ularning so'zlarini ular o'zinikida bizning bilan va lekin degandeklar. Andan keyin endi chet elninki, masalan, Amerika degan chet el davlatlarining ismlarini yana bir harf bilan yozdi. 3 harfni. Ama bazı kelimedeki harfler Xitoycha o'xshaydi. Xitoycha harfdagi. Endi ma o'zining yasagan harfimi Xitoychadan yasagan harf. Ama o'qish o'xshamaydi. O'qish o'xshamaydi, ama shakli o'xshaydi. Masalan, poytaxtini Xitoycha yozdi ular, Dongjing deb. Tokyo deb o'qiydi ekan. Mala Dongjing deb o'qiydi. O'xshash. Endi so'zi boshqa, ma'nosi bir. Ha, belli. O'qilishi boshqa, ma'nosi. Ma'nosi bir. Ma u daraxt deydi. Uyg'urchada Daraxtni burungi boshqa shinani xi o'qiydigan bo'ldi. Yozishda farqlanadi, ammo endi bu bunchalik tas yiziqlar bilan insonningki bu aqlining yerimi ketmadi. Ya'ni yiziqni bilish kerak. Ashunda bo'g'ashqa kichigimdan o'rgangan narsa bor ekan, bu tildagi. Odat tas narsani o'rganib, shuna kallasi ishlaydigan bir kitabda bularni. Endi o'nimi emas, endi bu kallasi ishlaydiganlikmi emas, odamimiz o'xshash. Ularning turmushi shuni majbur qilgan. Ularda hech nima yo'q. Ham odamdan boshqa asosan hech nima yo'q desak bo'ladi. Hech nima chiqmaydi endi. Endi tabiat bor. Odamning kallasini Alloh shundan o'shar yaratgan ishlatmayverib, parvarish yo'q. Ishlatmagandan keyin u shu qobiliyat kalladagini ilib turadi ekan. Uni ishlatsa, masalan, bo'lmasa amaliyotda bir oddiy podachining munisi bilan Ustoz Abdusalom Yusuf Davudni tatib katta olimning o'xshash yaratilishdi. Uni qaysi arab tilida bu podachi o'zining kallasini shu kunda o'zining podasini shu turib, ishtimni tartibga qilmay shu yo'l ishlatib, shuning bilan cheklanib, uning u yongi kallasini ishlatmagan, kalla shuning qilgan, qolgan nuriflar ishlatilmagandan keyin kardan chiqadi. Amaliyotda adam o'sha riyozat nimalarini desak masalan. Bir maydon shuning bilan shug'ullansa, shu kallada obraz sifatlari avtomatik kuchayadigan bo'ladi. Bir maydon sizlar unga mashg'ullanib boshqa bir san'at o'tkazib bilan shu matematika ilmidan bo'lsa, biroz o'ylanmasa bir hal aniq javoblarni berolmaydi. Shuning uchun shu millatga shuni sharoiti, shuni qilish majbur bo'lgan kalla ajratib, hozir zamon taraqqiyot yo'lida ketib, dunyoni olib ketgan. Mana 6-oyga 29 bo'ldi, tangasi 29 bo'ladi. Makkada mushtariqa taxminan 28 ya 29 gradus bo'lsa kerak. 30 gradus yo'q. Salqin. Salqin. Bu Arabiston bu. Arabiston. Qashqardan telefon qilsak, va o'tib ketdi, osmon kuyib ketdi, kun yerga tushdimikin deb qoldik. Suvni guldirlab ustimizga quyayotimiz, chidayolmadik deb. 44 ga chiqdi deydi. Qashqarni 44 gradusga chiqdi deydi. Bundan bir hafta avval. Undan emas-da, shunday deydi, televizionda shunday degan bo'lsa kerak. Ammo Turponda 44-45 ga chiqadi ekan. Turponda chiqqan bilan Turpon dengizning saviyasidan, mustavosidan 200 metr tuvanda bir soyandi. Ammo u yerda peshin vaqtida issiq bo'lgan bilan atdigan va kechda kun yonib emasmi? Biz shimol tarafdanda. Uning ustiga unda bir soyada bo'lsa, mayda issiq emas. Ammo issiq yo'q endi, issiq bo'lmasa ba'zi bir yuzim issiq pishamdi ekan qandaq. Sizlar Jazanda, ha? Jazan. Najran, Jazan, ha? Najran bu yasal shimol tarafda. Ya'ni bu Şimal al-Jizan yani. Najran yasal tarafda. Yo'q, Miyadin bahslar. Miyadin bahsi. Bu shamal emas, sharq. Sol tarafda. Ha, sharq. Sharq tarafda to'g'ri. Sharq. Jamiat Nima universitet? Nima universitet? Bu bir yeni universitet, Jazan Economic City College deb. Jazan Economic City Political College. Political. Bu endi Economic City deb Jazanning yeniga bir yana bir yeni shahar yasayotdi uchun. Shu shahar Kulliyat al-Madinat al-Iqtisadiyya. Political College. Nima? Kulliyat al-Madinat al-Iqtisadiyya. Economic City. Economic. Economic City. Iqtisodiy. Shu shaharga odam tarbiyalashga Hukumatlikmi yo shaxsiy? Hukumat. Hukumatninki bir Sajiyada bir nimasi bor ekan, bu Sajiyada aytgan shu Saudiya Arabistonniki mablag' silish bir iqtisodiy ministrning bir ostida bo'lgan chet eldan mablag' akirish, mablag' silish degandek shunaqa bir organ ekan. Shuning ostidagi ishladi. Ya'ni bir siz degandek shu yurtga kerakli odam tarbiyalaydigan, odam tarbiyalaydigan. İnsan terbiyeleş kerak. Dünyani dünya qilayotgan inson. Ama her kim terbiyeledim deb to'ng'i so'ydigan qassob emas. Her kim o'zining ehtiyojini terbiyalaydi. Uyg'urlar inson terbiyalash kerak. Ama qanday inson terbiyalaydi? NASA'da Mayurtuzlar, Ayurtuzning orlig'ini o'lchaydigan inson emas. Ma vatanni qanday qutqizamiz? Mani bumi bir ilm, buning tarbiyasimi bir tarbiya. Bunda har insonlar terbiyalash kerak. Chunki ma'g'ilga ehtiyojimiz bor bizniki. İşimiz nima o? Cho'lpon yulduz bilan Qutb yulduzining orlig'i kilometrning soni bilan bizniki. Biroq osmondan tushadigan toshlar yerga urilib, inshaalloh yer gumurilib ketsinki, bu zulm tugisi biz shuni orzu qilib yashamaylik. Ammo Amerika yerga tushmasi uchun shu osmonni kamaytirib, shu toshni yo'qotadiganning chorasini izlab o'tadi. U uni qilaversin, uning vazifasi. Bizning vazifamiz bu emas. Ishimiz yo'q buning bilan. Shunaqa efendim? Bunu bir taraftan so'zlabdi. Vayliq degan ba'zi ayblar bo'lmagan bo'lganda, ayni olimning bo'lganimi? Uyg'ur bo'g'ini yaxshi. Uyg'urlar Necha qiz tavba qilsa qo'ng'i qo'ymaydi deb, ma 5 yil vaqasi azur qilib turib tavba qildig'ini bo'lmasa, bu insonlar tavba qilmaydi. Tavba qilsa hukm ta'tiri bo'lgan bo'ladi. Hukm shu. Necha qiz tavba qilsa qo'ng'i qo'ymaydi. Chaqchaq emas bu. Nimalar? Nima gap bo'ldi? Gap emas. Uyg'urlarning.